Mana. Filtrni ham qilib qo'yasiz, sog'ayib ketgan. Bunaqa holatda kelish, bu кольца ni qaranglar, akalar, кольца yo'g'ib ketgan, ko'ring. Dahshatda, dahshat. Haydasa mana shunaqa qilib haydashsa-da, mana motorga shunaqa qilib, shunaqa og'ir ahvolda kelsa, maza qilib motor qilasan-da, sababi ko'rinadi ishing mana. Mana yo'q, eritib yuborgan, eritib. Mana buni sal endi bo'lib endi tuzaydi. Shu mashinanikida, akalar, qaranglar, глушитель laridan ham bilsanglar bo'ladi. Mashina qanchalik авторасход qilayotganini. Tushiravering senga. Obunachilar, kuzatuvchilar, xudo xohlasa yurgizdik. Chiroyli, yaxshi holatda yurdi. Xudo xohlasa hamma yog'i go'zal. Mashina поршень sinib, shunaqa tutagan, dahshat.